بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمام شرم بلالي رضي الله عنه نور الإزاح كتاب لرنا ورغانشتا دوام إتامز ونينش درس مزن باش لشتان أول توقزينش درس مزن قسخة قيتار وتامز توقزينش درس تا g'usulning sunnatlarini sanab o'tilgan edi. G'usulning sunnatlari boshida basmala aytishlik, niyat qilishlik, qo'llarni bilakkacha yuvish, najosatni tahorat va g'usuldan oldin avval o'zini yuvib tashlashlik va farjini yuvishlik, zakarini undan so'ng namozga qiladigan tahorat kabi tahorat qilishlik. Har bir a'zoni 3 martadan yuvish, boshiga mas tortishlik tahoratda va suv jamlanadigan joyda turgan bo'lsa, oyoqlarni yuvishni g'usulni oxiriga qoldiradi deb aytildi. So'ng badaniga 3 marta suv quyadi. Agar oqar suvga sho'ng'isa va unda tahorat yoki g'usulga ketadigan vaqt miqdoricha turib chiqadigan bo'lsa, ya'niki g'usulda 3 marta badanni yuvishlik sunnatini bajargan bo'ladi deyildi. Ana undan so'ng badanni yuvishni boshdan suv quyishlik bilan boshlaydi, so'ng o'ng yelkaga suv quyadi, so'ng chap yelkaga suv quyadi. Bularning hammasi sunnat amallar deyildi. Va badanni yuvishda ishqalashlik va g'usul qilishda badanni yuvishning ketma-ket qilishlikni ham g'usulning sunnatlaridan deb zikr qilindi. Ketma-ketlik deganimiz tahorat bobida aytganimiz kabi bir a'zoni yuvilganidan so'ng ikkinchi a'zoni yuvgunicha birinchi yuvilgan a'zo qurib qolmasligiga ketma-ket yuvilgan deyiladi. Ana undan so'ng g'usulning odoblari va makruhlarini zikr qilib o'tildi kitobda. G'usulning odoblari tahoratning odoblari kabidir. Magaram g'oliban aksar holatlarda avrati ochiq holatda g'usul qilingani sababli qiblaga yuzlanmaydi deyildi va makruhotlari g'usulning makruhotlari tahoratning makruhotlari kabidir deyildi. Ana undan so'ng sunnat va mandub g'usullar. Ya'ni qaysi holatlarda g'usul qilishlik sunnat va qaysi holatlarda g'usul qilishlik mandub deb ularni sanab o'tdilar. Juma namoziga g'usul qilishlik, ikki hayit namoziga, ihrom kiyishga, hoji kishiga zavoldan so'ng Arofatda turishlikka g'usul qilishlik sunnat amal, sunnat g'usullar deb aytildi. Mandub g'usullardan pok holda islomni qabul qilgan kishiga g'usul qilishlik, yosh bilan balog'atga yetgan bolaga, jinnilikdan so'ng o'ziga kelgan kishiga, hijomadan so'ng, mayitni yuvgandan so'ng, baroat kechasida, qadr kechasida agar uni alomatlarini ko'rsa, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning Madinalariga kirishda, Nahr kunning ertasiga Muzdalifada turishlik uchun Makkaga kirishda, ziyorat tavofini qilishda, kusuf, istisqo va qo'rquv namozlarini o'qishda, qattiq zulmat tushsa yoki qattiq shamol bo'lganida g'usul qilishlik mandub deyildi. Ana endi 10-chi darsimizni boshlaymiz. Tayammum bobi. Bab at-tayammumi. Shurutu sihhati at-tayammum yasihhu bi shurutin thamaniyah. Al-awwalu an-niyyatu wa haqiqatuha 'aqdu al-qalbi 'ala al-fi'l wa waqtuha 'inda darbi yadihi 'ala ma yatayammamu bihi. Shurutu sihhati an-niyyah wa shurutu sihhati an-niyyah thalatha. Al-islamu والتمييز والعلم بما ينويه ويشترط لصحة نية التيمم للصلاة به أحد ثلاثة أشياء إما نية الطهارة أو استباحة الصلاة أو نية عبادة مقصودة لا تصح بدون طهارة فلا يصلي به إذا نوى التيمم فقط أو نواه لقراءة القرآن ولم يكن جنبا الثاني العذر المبيح للتيمم كبعده ميلا عن ماء ولو في المصر وحصول مرض وبرد يخاف منه التلف أو المرض وخوف عدو وعطش واحتياج لعجن لا لطبخ مرق
ولفقد أهله وخوف فوت صلاة جنازة أو عيد ولو بناء، وليس من العذر خوف فوت الجمعة والوقت. الثالث أن يكون التيمم بطاهر من جنس الأرض كالتراب والحجر والرمل لا الحطب والفضة والذهب. الرابع استيعاب المحل بالمسح. الخامس أن يمسح بجميع اليد أو بأكثرها، حتى لو مسح بإصبعين لا يجوز ولو كررها حتى استوعبه بخلاف مسح الرأس. السادس أن يكون بضربتين بباطن الكفين ولو في مكان واحد، ويقوم مقام الضربتين إصابة التراب بجسده إذا مسحه بنية التيمم. السابع انقطاع ما ينافيه من حيض أو نفاس أو حدث. الثامن زوال ما يمنع المسح كشمع وشحم. تيمم توغري بولشينين شرطلار. برينسة نيات. Ya'ni ki tayammumni durust bo'ldi u bilan namoz o'qish joiz deyishlik uchun niyat qilib tayammum qilish kerak. Niyatning haqiqati qalbni amalga bog'lashdir. Vaqti qo'lni tayammum qilayotgan narsaga urgan paytida. Xo'p, niyatning to'g'ri bo'lish shartlari. Islom, ya'ni ki niyat qiluvchi shaxs musulmon bo'lishligi, tamyiz, ya'ni oqni qoradan ajrata oladigan holatdagi aqlli bor kishi bo'lishligi va niyat qilingan narsani bilishlik. Ya'niki, hozir men tahorat qilish yoki tayammum qilishda namoz o'qishlikni halol bo'lishligini niyat qildim degan ma'noni anglay olishlik. Namoz o'qish uchun qilinadigan tayammum niyati to'g'ri bo'lishiga uch narsadan biri shart qilinadi. Ya'niki, qilingan tayammum bilan namoz o'qishlik to'g'ri deyishligimiz uchun uch narsadan birini niyat qilgan bo'lishlik kerak. Poklikni niyat qilish, umumiy poklanishlikni yoki namozni halol bo'lishini. Tahoratsiz holatda kishiga, insonga namoz o'qishlik nima edi? Harom edi. Tahorat qilganidan so'ng halol bo'ladi, shuni niyat qilishlik. Yoki tahoratsiz durust bo'lmaydigan ibodatni ado qilishni niyat qilishlik. Ya'ni ki namozdan boshqa Qur'onni ushlashlik va shu kabi yuqorida zikr qilib o'tgan narsalarimizdan birini niyat qilsa, tahoratsiz, pokliksiz, halol bo'lmaydigan narsalarni bajarishlik uni tayammumi to'g'ri bo'ladi va u bilan namoz o'qishligi mumkin. Agarki tayammum qilishdan faqat tayammum qilishni o'zini niyat qildi, ya'ni hech narsani niyat qilmadi, shunday tayammum qilib qo'ydi. Yoki junub bo'lmagan odam Qur'on tilovatini o'zinigina niyat qilsa, u bilan namoz o'qishi joiz bo'lmaydi, deb zikr qilindi. Xo'p, tayammumning to'g'ri bo'lishlik shartlarining ikkinchisi, birinchisi niyat dedik. Tayammum qilishni muboh qiluvchi uzrlar. Ya'niki, tayammum qilish joiz bo'lishligi kerak. Masalan, shaharda bo'lsa ham suvdan 1 mil uzoqlikda kabi uzr yoki bemorlik va sovuqlik hosil bo'lishi sababidan talofat yetishini yoki bemor bo'lishdan xavfsirash. Ya'niki, sovuq suvda tahorat qiladigan bo'lsam, juda ham qattiq sovuq joyda bo'ladigan bo'lsa, biror a'zoga talofat yetib, u uzilib tushishligi yoki inson kasal bo'lib, kasali ziyoda bo'lib bo'lishligini xavfi bo'ladigan bo'lsa, ana unda tahoratning o'rniga tayammum qilish joiz bo'ladi. Yoki dushmandan xavfsirash, ya'niki suv bor joyga o'tishlik uchun dushmanni ustidan o'tib borishlik kerak. Chanqoqlikdan, xamir qilish uchun suvga hojat bo'lishligi, ya'niki bu suvni hozir ishlatib yuborsa, xamir qilib taom tanovul qilishligiga olib qo'yilgan, asrab qo'ygan suvi ishlab ketib qolib, ana undan keyin taomsiz qoladigan bo'lsa, yoki asboblarni yo'q bo'lishligi. Suv bor quduqning ichida. Undan chiqarishlik uchun arqon, chelak va shunga o'xshagan asbob-uskunalar kerak. Bular yo'q. Bu ham uzr hisoblanadi. Janoza yoki hayit namozini o'tib ketishini xavfi bo'lsa. Ya'niki bir joyga keldik. Hozir betahorat kishi
borib tahorat qilib kelgunicha janoza namozini o'qib bo'lishadi yoki hayit namozini. Shunda nima bo'ladi? Tayammum qilib bu namozni o'qib olishlik joiz. Bino qilib bo'lsa ham deyildi. Bino qilib bo'lsa ham degani janozani boshida kishining tahorati bor edi, namozga kirishdi. Namozni asnosida ichida tahorati sinib qoldi. Shu odam hozir borib tahorat olib qaytib kelib qo'shiladigan bo'lsa, namoz tugab bo'ladi. Shunda nima bo'ladi? Bino qiladi. Ya'niki o'g'irilib, tayammum qilib davom etib ketaveradi namozga qo'shilib. Bu faqat janoza yoki hayit namoziga. Juma yoki o'tib ketishi mumkin bo'lgan biror namozning vaqti uzr hisoblanmaydi, unga tayammum qilish joiz emas. Chunki jumani ham va vaqti namozning vaqti chiqishi bilan uni o'rniga xalafi, ya'ni o'rinbosari bor, qazosini o'qiydi. 3-chi sharti tayammum tuproq, tosh va qum kabi yer jinsidan bo'lgan pok narsaga qilinishi. Yog'och, kumush va tilla kabi narsalar bilan emas. 4-chi sharti tayammum qilishni lozim bo'lgan joyini mashq bilan qamrab olishlik. Ya'niki tayammum qilishda hozir keyingi satrlarda aytiladi. Badanning qaysi joyiga tayammum qilinganda mashq tortishligi vojib bo'lsa, ana o'sha joylarni hammasiga to'la-to'kis mashq yetib borishligi, qamrab olishligi shart. 5-chi shart mashq qo'lning hammasi yoki ko'p qismi bilan bo'lishligi. Shart, agar ikki barmoq bilan masni qayta-qayta qilib, hamma joyga yetkazsa ham bu to'g'ri bo'lmaydi. Boshqa mas tortishga xilof o'laroq. U yerda boshqa mas tortganda qo'lning kam qismi bilan bo'lsa ham, o'sha farz bo'lgan yoki sunnat bo'lgan joyga masni o'sha bir barmoq yoki ikki barmoq bilan qilsa ham unda joiz bo'laveradi. Tayammumda esa joiz emas deyildi. 6-chisi ikki zarba bilan kaftlarning ichi bilan bo'lishligi. Ikki zarba bir joyga urilsa ham joiz bo'laveradi. Agar jasadga tuproq tegsa, uni tayammum niyati bilan mashq qilsa, ikki zarba o'rniga o'tadi. Ya'niki bir kishi chang joyda turgan edi, badaniga nima bo'ldi? Tuproq kelib tegdi. Ana o'sha qo'yib kelgan tuproqni badaniga tayammum niyati bilan mashq qilib ishqalasa, nima bo'ladi? Tayammumga o'taveradi. 7-chisi hayz, nifos va tahoratni buzuvchi narsalar kabi uni man qiluvchilar tugashligi. Ya'niki ayol kishida hayz, nifos qoni kelib turgan paytda tayammum qilish joiz emas, tahorat kabi. Yoki insonni qoni oqib turibdi yoki bavli hali to'xtamasdan tayammumga kirishligi joiz emas. Bu narsalardan to'kis xalos bo'lib, ana undan so'ng tahoratga kirishiladi. Va tayammumni to'g'ri bo'lishining shartlarining oxirgisi 8-chisi sham, yog' kabi mashqni man qiluvchi narsalarni ketkazishlik. Shu bilan 10-chi darsimizga yakun yasaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.